kapitan Tilovli. Tamam ortalar. Bayram oldu tadbirlar yurtimiz bo'ylab keng nishonlana boshlandi. Andijondagi eng katta yangi yil archasi oldi. Ertadan to kechgacha odamlar bilan gavjumlashadi. Hamma o'yin kulgi, mushakbozlikka e'tibor qaratadi, ammo kutilmaganda biror korxol yuz berishini hech kim xayoliga keltirmasligi mumkin. Bordi-yu o'yindan o'q chiqib, bayram tadbirida favqulodda holat, yong'in, shu kabi holat yuz bersa, bu yerda turgan navbatchi qismlar yordamga otlanishlari darkor. Dastlab Andijon shahar markazidagi eng katta archa yoniga ushbu holatlarda harakatlanishni sinovdan o'tkazish uchun barcha kuch tuzilmalari yig'ilishdi. Bayramona kayfiyatni tushurmasligi uchun xavfsizlik choralarini kuchaytirish maqsadidadir. Andijon shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari, Milliy gvardiya, ichki ishlar bo'limi tuzilmalari o'z harakatlarini ko'zdan kechirishdi. Unda yo'l qo'yilgan xatolar yana bir karra eslatib o'tildi. Aksariyat odamlar ko'nglida bir tashvish, yangi yil dasturxoni. Bozorlarda esa turli sotuvchilar ko'zga ko'ringan narsalar orasiga qo'lbola tayyorlangan turli tuzlamalar, salatlar tayyorlab olib chiqishadi, ammo haybarakalla deb arzongina olavermaslik kerak, chunki yuqorida aytganimizdek, bayram kechasi kasalxonalar bemorlarga to'lmasligi kerak. Uning uchun esa me'yoriy talablarga javob bermaydigan oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilmaslik hamda botulizm kasalligini oldini olishga e'tibor qaratish lozim. Ayni kunlarda dehqon bozorlarida ham ushbu masalada kuchaytirilgan tadbirlar oshirilmoqda. Bugun Akmal Moydinov, Rustam Ahmadaliyev, Andijon.